Do'stlar, hozirgina bildim, shuncha gapirganni video olinmayapti ekan. Do'stlar, boya xotiram to'lib qolgan edi. Buning uchun uzr so'rayman. Shuncha gapni devorga gapladik. Do'stlar. Do'stlar, men ham o'ylayotgandim, video olinyapti deyotgandim. Qarasak, video olinmayapti. Voy. Do'stlar, u ham uchta. Mana endi kovlaymiz. Kovlaymiz. Do'stlar, bular ham rudaga kiradi shekilli. Ha, rudaga kiradi. Ana. Endi biz temir kirkada kovlaymiz. Anaqa yasaylu, Reddiston blok yasaylu, blok. Nima qilmoqchisan? Bilmayman endi bir narsa. Olmos chiqsa, olmos ham kovlay olamiz do'stlar. Ha, do'stlar. Ovqat yeb bormaysizmi siz? Ovqatim yo'q, qayerda yeb boraman? Shuncha gap gapiribmiz. Hey do'stlar. Mana shuncha kovladik. Mana bedrockgacha keldik. Olamiz bularni ham do'stlar. Bittasiga ovqat solib qo'ydik. Ay lalay, ovqatlarimni yey. Do'stlar, mana bu kirkamni ishlatay. Ana Rediston blok. Buni nima u? Bu mana keyin yo'q, men ko'mirim yo'qmi? Ko'mirim bor-ku. Mana bunday qilsak 4 ta qiladi-da, shunda daraxtni ozgina tejaymiz do'stlar. Daraxtim yo'q, chopib kelsammikin, erinayapman do'stlar. Temir. Olamiz do'stlar, olamiz. Bu ham rudaga kiradi do'stlar. Ha, ruda, lekin buni topdik. Juda ko'p ekan bu yoqda. Olamiz do'stlar, tez. Videoni ham juda cho'zildi. Hali cho'zilgani yo'q. Bu yerlarni ham hozir buni pechkaga qo'yib kelay. Hammasiga qo'yib tashlaymiz, shunda tez to'ladi. Mana do'stlar. U pishguncha biz kovlab kelamiz. Yana kovlayveramiz mana shu yerda. Hamma rudalarni kovlashimiz kerak. Balki olmos ham chiqib qolar. Balkim. Olmos qirilib ketganmi bu yerlarda do'stlar, bilmadim. Mana qo'yib yuboray. Mana. Hech qayerda yo'q olmos. Balkim bir blok o'tib ketgandirmiz. Qayerdan bilarmiz? Ularni ham kovlaymiz. Mana. Kirka sinib ketadi hozir. Zarar yo'q, yana yasaymiz. Yana redstone chiqdi do'stlar. Bu ham ruda olaveramiz. Yo'ldan nima chiqsa olib ketaveramiz. Farq yo'q. Shundan keyin olmos chiqib qolar degan umiddamiz. Balkim redstone orqasidadir. Olmos, oltin ham chiqqani yo'q hali. Do'stlar, biz birinchisiga ko'mir kovladik, temir, redstone kovladik, bittagina oltin va olmos qolyapti. Mana shuncha temirlar bizga temir. Oltin va olmos. Da, shularni ikkitasi qoldi. Olmos yo'q o'xshaydi bu yoqlarda. Bor, qidiraylik do'stlar. Kerak olmos. Men baribir maqsadimdan qolmayman do'stlar, hammasini Buzib tashlayman do'stlar. Baribir olmos topaman men. Bu yoqlarni ham kovlay. Hozir olmosni o'tib ketsak judayam alam qilgan olardi. Mana shu yerdan mana voy jonim ketdi. Mana shu yerlarni hamma yerni buzib baribir olmos topaman do'stlar. Do'stlar, atigi bedroqqa keldik, lekin hech qachon olmos chiqmayapti. Bittagina olmos bo'lsa-ham biz maqsadimizga erishamiz do'stlar. Erishamiz emas, erishmaymiz. Oltinchi. Voy. Bitta oltin bilan bitta olmos chiqishi qiyin. Qiyinmi? Shu bittagina olmos bilan bittagina oltin. Deyarli kirka ham yetib keldi. Nay nay nay. Do'stlar, ana unda redstone yotibdi. Shuncha ko'rdik. Tong ham bo'lgandir endi. Bo'ldi. Bo'ldi, hozir kelaman do'st. Hozir chiqamiz. Tong bo'pti. Tez tez. Verstoklarni olmaysizmi, temir? Yo'q, hali bu kalla ishlaydi. Mana menda kirka bor edi zapasga. Bu yerdan kovlamaymiz, chunki ko'rdingiz do'stlar, shuncha kovladim, baribir chiqqani yo'q. Hozir hamma narsani olib boshqa yoqqa ketamiz. Balki qishloq ham chiqib qolar. Balki mana bu yerdagi narsalarni hammasini olib ketamiz do'stlar. Mana buni ham olib ketamiz, verstak kerak bo'ladi. Kirkada sinmaydi u verstak. Sekin sinadi. Mana endi do'stlar, bu yer bo'lmaydi ekan. Umuman hech narsa topilmadi. Astagina mana yer ko'sanyapti. Endi tosh. Mana do'stlar, hozir tepaga chiqib ko'rsataman. Shuncha kovladik, hech narsa chiqqani yo'q. Mana shu qumlikdan boshlagandik do'stlar. Bu yerlarni sizlar ko'rdinglar shekilli. Yo'q, ko'rishmadi, video olinmayotgan edi. Mana shu qumlikdan kovladik. Mana shu yer. Bu fakirlarni qo'yib chiqqaningizda ko'rishdi. Maxluq. Buni ham ko'rishmagan. Ko'rishdi, fakirlarni qo'yganda. Yo'q, ko'rishgan yo'q. Video olinmayotgan edi. Bu fakirlar hali ko'p kerak bo'ladi. Shuning uchun men mana bu yerlardagi hamma fakirlarni olib chiqaman do'stlar. Ey do'stlar. Tez. Do'stlar. Tez olishni yo'li yo'qmi? Kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. Kommentariyada yozib ketinglar. Omad deb yozishni ham unutmanglar. Ha, omad deb yozishni ham unutmanglar. To'g'ri gapirdi singlim. Agar kim bizga omad deb yozgan bo'lsa, nima qilamiz unga? Model beramiz. Bo'ladi. Yaxshi taklif. Agar obuna, like, komment bo'lsa, unga podpiska tashlaymiz. Mana bu creeperga qara, mana bu o'rgimchakka qara, yo'qol. Qoching hozir o'lasiz. Mana. Shu yerda to'xtaymiz, tushamiz va mana buni olamizda, mana buni ham olib ketamiz. Kerak hali bu bizga. Mana bu cho'chqalarni o'ldiring. Mana bu judayam kerakli narsa bu do'stlar. Shuning uchun buni ham olib ketamiz. Cho'chkalarni nimaga olib ketaman? Men harom go'sht yemayman. Harom go'sht. Do'stlar, bilsangiz, cho'chkaning go'shti harom. Shuning uchun men Minecraftda ham, haqiqiy hayotda ham u cho'chka go'shtini yemayman. Majburlashsa ham. Harom go'sht. Hozir do'stlar. Nimaga kulyapsan? Birinchi marta eshitib turishim harom go'sht. Yevoramiz do'stlar. Ana endi ovqatimiz juda och qolib kelsangiz yeysiz ana shuni. Xom bo'lsa ham, pishgan bo'lsa ham, cho'chqa go'shtidan. Endi mana shu yerlardan kovlasam bo'lmaydimi do'stlar? Bo'lmaydi. Ketdi do'stlar, nariyoqlarga boramiz. Ketdi. Shunaqa rasvo buyumda paydo bo'lish o'zi omad. Aytaman-ku, kerak payti chiqmaydi ekan. Keraksiz paytda chiqadi. Qaranglar do'stlar. Tovuq seni o'ldiraman. Tovuq go'shti juda mazali bo'ladi. Men nima qilib bo'lsa ham ovqat ozgina to'play keyin. Do'stlar, balki men ham mana shu Minecraftda akam bilan birgalikda rudalar ikkinchi qismini olishimiz mumkin. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, yaramaydi. Sip sip sip. Nima sip sip? Sip sip sip. Nima qilamiz endi? Redstone topdik, temir topdik. Hackerjonni bugun toza videosi chiqibdimi? Bugun emas, qachon chiqqan edi u? Qachon edi? Shu videoni ham ko'rishni tavsiya qilaman. Juda kulgili ekan. Chipi chipi chapa chapa. Do'stlar, men narsa yasamoqchi edim. Hozir mana yetadi do'stlar. Yotoq. Yotoq hozircha kerakmaydi. Mana kirka bo'ldi. Chipi chipi chapa chapa uira uira wara wa. Do'stlar. Do'stlar. Bu yer omadli shekilli. Kovlaganimizda ko'mir chiqdi. Do'stlar, mana hamma rudalar oltin va olmos qolib turibdi. Hamma rudalarni kovladik. Mana shuni ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Obuna va laykdan yamanglar. Balkim singlim bilan chiqararman. Balkim do'stlarim bilan chiqararman. Do'stlar, obuna va like bosishni unutmang. Do'stlar, maylimi? Iltimos, 20 ta bo'laylik. Voy, mana bedrockka ham keldik. Endi kovlashni boshladik do'stlar. Mana hamma yerni kovlab tashlayman. Keyin sizlarga nima edi? Nima? Qanaqa video olaylik yana? Xohlaganlaringizni yozinglar. Qanaqa video olaylik? Qurilish jangi, qal'alar jangi. Yoki maktab Ularni ham seriali. olamiz. Hali ularni ham olamiz. Xohlaganlaringizni kommentga yozib ketinglar. Redstone. Oltin chiqsa zo'r bo'lardi. Judayam kamyob. Mana shu redstone o'rnida oltin chiqsa. Temir. Do'stlar, bu yerda temir va redstone ko'p ekan. Demak, oltin ham bor. Bir qayerdadir. Do'stlar, hamma temirni uxlatish kerak. Tipi tipi chapa chapa uvira uvira vara va atimani kuri kuri. Hammasini uxlatamiz. Mana bu yerga bitta qo'yamizda, shu yerdan ketamiz. Mana shunga deb. Mana. Anaqa yasa верстак tashqarida qolib ketmadimi? Qolib ketdi. Tipi tipi chapa chapa uvira uvira vara va Ay, bloklarni kovlay deb Mana shunaqa ketyapmiz, do'stlar. Mana olib tashlaymiz hamma yerlarni. La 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 la. Tekin tekin. Seni gümbüzde. Qorong'ulashdi. Mana Lay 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 bloklarni kovlay. Sen emas, men kovlayapman. Do'stlar, bitta olmos chiqishi qiyinmi? Yarim soatdan Chiqib ketyapti. Yarim soatdan beri Oy. do'stlar qazyapman. Do'stlar, ko'ryapsizlar. Video olinyapti, do'stlar. Olinmas. To'xtanglar, qancha minut? 17 minut. Avvalgisi 8 minutmi, o'shanaqa bo'lgan edi. Hozir kovlaydi. Obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar, iltimos. Do'stlar, Anaqa hammasini deydilar-u. olamiz. Anaqa please subscribe deydilar. Sen jinnimisan, unaqa emasmiz-ku biz. Ey do'stlar. Iltimos, obuna bo'ling. Shuncha harakat qilyapman. Shu harakatlarim bitta obunaga obuna uchun yaramaydimi, do'stlar? Iltimos, Ay do'stlar. Like bosinglar. Hop, tushib ketdi baribir. Bizni Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, Hech omadli emas ekanda bu yer ham. Ana Mana kirka ham ketdi. Do'stlar, mana shu videoni kuzatayotgan Ay, do'stlar. bo'lsangiz, obuna, подписка bo'lib qo'ygan Nima yasab qo'yamiz? bo'lsangiz, sinfdoshlaringizga ham ayting. Ularga Agar ham maktabga borsangiz. Ha. Agar maktabga borsangiz, sinfdoshlaringizga ham ayting. Mana shu Tommy Craftga obuna bo'lib qo'yinglar deb. Zo'r kanal desangizlar. Lava. Lava. Qoch. Ana Voy voy. Do'stlar, omadli emasmiz ekan. Ya. Oltin. Qani, men ham ko'ray. Mana oltin. Do'stlar, Mana do'stlar. maqsadimizga erishdik. Hali erishmadik. Yana bittagina yo to'rttagina olmos chiqsa, do'stlar. Do'stlar, kovlab tashlayman. Oho. Inventar to'lib ketdi, do'stlar. Bularni olamiz. Rudalarda shunaqa Biz bo'ladi. buni qancha vaqt qidirdik, do'stlar. Ana shu lavaga rahmat lekin. Obuna bo'lishga yaraydi ekan. Do'stlar. Ey, Sal stop. mana ha. Artefakt aytganidek, lava bor joyda men bor, men bor joyda olmos bor. La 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 la. To'xta. Men Ana. Ozgina bu inventarni tozalay. Paqir yasash kerak. Lavani olardik keyin paqirda. Asta sekin yopib qo'yaveramiz. Do'stlar, bittagina nima qilyapman? Mana buni olib tashlay. Hozir do'stlar, mana bu yerlarni ham Paqir yasab lavani oling. Yo'q, ey. Mana shu yerlarda kon degan. Voy, sekin yuray, tushib ketma. Lava bor joyda olmos bor demak, shu yerdan qidirib ko'rganman olmos. Chiqarmikan a? Chiqadi. Aytyapman-ku, lava bor joyda olmos ham bo'ladi deb. Do'stlar, bu yerda lava ko'p ekan. Blokni har ehtimolga qarshi. Temirlar olam ekan bular. Ha, bitta olmos qoldi do'stlar. Oltin ham topdik. Bu Minecraftda olmos yo'qmi? Nima balo bo'lgan bu Minecraftga? Voy. Mana. Yuring, yuring, olmos topiladi, yuring. Piyon bo'lsa-chi? Bor bo'ladi. Mana shunaqa qilib to'lab qidirib yuraversangiz olmoslar oladi. Qayerdan bilamiz? Konmi mana shu yer? Yo boshqa Granny. Voy. Kon. Hozirgina nimani ovozini eshitdim? Voy. Do'stlar, nima u? Zombi. Nima bo'lardi? Mana bu yerlarni har ehtimolga qarshi Kon shekilli u yer. Yopib qo'yay. Hujum qilib tashlamasinlar. Voy do'stlar, qaranglar. Biz qaniydi olmos kirka bo'lsa, lekin bizda olmos kirka yo'q. Mana shu nima edi bu? Esimdan chiqdi ismi. Anaqa bor-u, obsidian. Bizda olmos kirka bo'lsa, mana shu yerdan qilib bersak rasan. Shuncha qilgan ishlarimiz rasvosi chiqadi. Do'stlar, bitta ham olmos yo'qmi bu yerda? Omadsiz kunlaring bilinar. Ana shu yoqqa yurib boringchi, nima bor ekan? Lava. Skelet. La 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 la. Suv toshqinini yopib tasha. Do'stlar, mana qaytamiz endi orqaga. Tepada men ular bilan urushib yurishga vaqtim yo'q. Vaqtim ham, tobim ham yo'q do'stlar. Chunki ochman. Voy ey. Voy. Hey, olmos topilsa-da tez. Hozir o'lasiz. Judayam zerikarli bo'lyapti. Olmos, qanasan, Olmos. Zerikarli bo'lmasligi uchun nima qilamiz? Gapirib o'tiramiz. La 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 la. Oy Nima do'stlar, olmos tez topilsa-da. Bitta bo'lsa ham olmos. Olmos bitta bo'lsa ham do'stlar, bitta. Bittagina. Do'stlar, nima qilamiz endi? Zerikib ketdim men. Voy. Voy. Ey. Nima qilamiz? Qo'shiq aytib yurmaysizmi? Mana shu yerlarni ham Umr do'stlar, nimaga umr video? Videoni to'xtataymi? Olmos yo'q-ku hech qayerda. Olmos. Men zerikdim. Oy, olmos chiqdi. Voy! Olmos, do'stlar. Yes, do'stlar, biz maqsadimizga erishdik. Do'stlar, Do'stlar, endi like bosinglar. Videoni voy. Kirka ham yetib keldi hozir. Mana shu bilan oralarimni ochib yuboray. Do'stlar. Do'stlar, like bosinglar. Like bos. Endi videoni to'xtatamizmi deganda olmos Ko'p, ko'p, keldi. ko'p, ko'p ekan olmos. Do'stlar, like Oy, bosinglar. rahmat ey Minecraft. Bu dunyoda olmos Hozir bor ekan. Do'stlar, mana shu yerlarni kovlay. Kovlay ozgina mana. Bo'ldi. Mana shu yerlarni ham kovlay. Olmos. To'xta, men mana buni ko'ray. Vau. Mana mashalalarni Do'stlar, qo'yib tashlaymiz. biz erishdik. Yes. Olmos. Mashalalarni qo'yamiz do'stlar. Endigina zerikaman deganimda mana shunaqa narsalar chiqib turadi-da do'stlar. Inventar Verstak. to'lib ketgan. Va mana bunaqa qilamiz. 1, 2, 3. To'xta. To'laymiz. Mana qilamiz. 1, 2, 2, 3. 3. Mana do'stlar, Wow, men ham olmos. bittasini kovlay. Ol kovla. Kovla. Yeah, olmos do'stlar. Olmos do'stlar, biz maqsadimizga erishdik do'stlar. Endi bu Hamma Minecraftdagi do'stlar, hamma rudalarni topdik do'stlar. Rudalarni topdik do'stlar, hamma rudalarni topdik do'stlar. Hammani tabriklaymiz. Biz 10 ta bo'lganimiz bilan tabriklaymiz hammani do'stlar. Tabriklaymiz. Like bosinglar. Like bosinglar.